biz doim o'zi shu fuqarolarimizni xorijda ishlash istagidagi fuqarolarga aytamizki shu qonuniy yo'lni tanlang rasmiy yo'llarni tanlang gohida migratsiya qonun qoidalarini buzmasa chegara qonun qoidalarini buzmasa bu qaysi yo'ldan borishda qat'iy nazar u aslida qonuniy migratsiya bo'ladi mana shu joriy yilni fevral oyida shu ikki davlat o'rtasidagi harbiy to'qnashuvlar boshlangandan keyin bu qanaqadir bir xavfi balandroq bir jihatga aylandi shu moskvadagi сахароva migratsiya markazida migrantlar eng ko'p yig'iladigan patent rasmiylashtiradigan joyda hattoki shunaqa takliflar bo'lyaptiki agar siz rossiya federatsiyasi qurolli kuchlari safida bir yil xizmat qilsangiz sizga fuqarolik beramiz degan yozuvlar takliflar bo'lyapti undan tashqari boshqa bir joylarda ham ko'p da'vatlar bo'lyapti lekin biz albatta bizga to'g'ridan to'g'ri jiddiy bir murojaat kelib tushgani yo'q hozirgi paytda biz qayta qayta shu uh, harbiy to'qnashuvlar boshlangan kundan boshlab qayta qayta bir ar narsani aytyapmizki bunaqa davlatlarga ergashmaslikdi o'sha harbiy harakatlar ketayotgan hududlarga bormaslikda va buni huquqiy oqibatlarini uh, qayta qayta aytyapmiz hozirgacha uh, bir aniq bir uh, kimnidir majburlagani kimgadir shu uh, jalb qilish bo'yicha takliflar bo'lgani bo'yicha to'g'ridan to'g'ri murojaat kelmagan bo'lsa ham lekin biz osha ijtimoiy tarmoqlarni internet saytlarni uh, kuzatib boryapmiz lekin baribir bar, afsuski afsuski uh, bunaqa holatlar uh, hali tasdiqlanmagan bo'lsa ham lekin o'zimiz tushyapti ayni kunlarda biz rossiya federatsiyasida ishlash istagidagi fuqarolar uchun tanlovlar ham o'tkazyapmiz tanlovlardan o'tgan fuqarolarni jo'natyapmiz ham bu faqat rossiyaga emas endi hozir dunyoni boshqa rivojlangan davlatlariga ham harakat qilyapmiz shu mehnat migratsiyasi migra geografiyasini kengaytirish bo'yicha albatta hozirgi kunda ham bu migratsiya oqimi davom etyapti rossiyaga odatda bu jarayon shunaqa bo'ladiki biz birinchi ish beruvchi bilan gaplashiladi uni shartlari e, sharoitlari haqida biz ma'lumotga ega bo'lamiz agar bizni bizni fuqarolarimiz qoliqtiradigan bo'lsa bu tanlovlar bo'ladi bu tanlovlarda odatda bevosita fuqaro ikkinchi tomondan ish beruvchini vakili yuzma yuz yoki onlayn formatda muloqot qilinadi uni sharoitlari e, ijtimoiy muhofazasi dam olishi oylik maoshlari va hokazo va hokazo barcha savollarga yo'l xarajatlari yo boshqa masalalar aytiladi ma'qul kelgan bir birini talablariga javob bergan fuqarolar agar tanlovdan muvaffaqiyatli o'tsa bular keyinchalik navbati bilan jo'nab ketishadi o'zbekistonda umuman agar kim chet elda ishlamoqchi bo'lsa qonuniy ikkita yo'li bor bu bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi huzuridagi tashqi mehnat migratsiyasi agentligi bugungi kunda bu agentlikni rossiyani o'zini o'n oltita yirik shaharlarida də doimiy vakillari bor qozog'istonda turkiyada va janubiy koreya davlatida va undan tashqari respublikani barcha hududlarida filiallarimiz bor bu birinchisi ikkinchisi litsenziyaga ega bo'lgan xususiy bandlik agentliklari endi buni litsenziyasi o'sha bandlik va mehnat munosabatlari vazirligida restr doim o'zgarib turadi e'tibor berish kerak bu litsenziyaga ega ega emasligiga xorijiy ish beruvchi bilan kelishuv bor yoki yo'qligiga e'tibor berish kerak mana shu ikkita yo'l orqali fuqarolarimiz xorijiy davlatlarga ishga ketishlari mumkin muhim bir jihati janubiy koreya va o'zbekiston o'rtasidagi kelishuvga ko'ra ushbu davlatga fuqarolar faqat tashqi mehnat migratsiyasi agentligiga orqali ishga ketishlari mumkin bu faqat janubiy koreya bundan uh, mustasno demak bu davlatga haligi litsenziyasiga ega bo'lgan hattoki xususiy bandlik agentliklari ham fuqarolarni ishga jo'natish vakolatiga ega emas bu uh, faqat o'zbekiston tomonini qarori emas ikki davlat o'rtasidagi uh, kelishuvga ko'ra shunaqa tartib joriy qilingan buni uman shaxsiy kuzatuvlarimdan bilaman bu narsani odatda konsalting firmalar bor endi bu xususiy bandlik agentligi ham konsalting firmalar ham bular tadbirkorlik subyekti blar sifatida ro'yxatga olinadi faqat xorijga fuqarolarni ishga jo'natish bu alohida litsenziya talab qiladigan faoliyat turi o'shaning uchun xususiy bandlik agentligi deylik tadbirkorlik subyekti sifatida ro'yxatdan o'tgandan keyin agar shunaqa faoliyat bilan shug'ullanadigan bo'lsa albatta u litsenziya olishi kerak bo'ladi konsalting firmalar odatda e, bu endi amaliyotda biz bilamiz kuzatishlarimiz shunaqa o'sha yoshlarimizni xorijga e, ta'limga deb sayohatga deb bu endi de, shu e, borgandan keyin keyinchalik ish topib berish va'dalari bilan jo'natishadi lekin buni ham qonuniy nuqtai nazardan qaraganda bu noqonuniy chunki konsalting firmalar biron bir fuqaroni xorijda e, ish bilan ta'minlash vakolatiga ega emas balki uni imkoniyati bordir balki uni qanaqadir bir kelishuvlari tanishlari bor lekin o'zbekiston respublikasi qonunchiligi nuqtai nazaridan bunaqa firmalar bunaqa faoliyat turi bilan shug'ullanishi mumkin emas endi bular nima qilishi mumkin haligi konsultatsiya berish mumkin konsultatsiya berishi mumkin yoki odatda shunaqa amaliyotda bor bular viza rasmiylashtirish yoki o'qishga hujjatlarni topshirish bo'yicha xizmatlarni ko'rsatish mumkin o'shaning uchun ham biz haqiqatdan ham ijtimoiy işte, tarmoqlarda o'qishga deb borgan o'sha firmalar orqali keyinchalik ish topib berish va'dasi berilgan lekin bir muammolarga duch kelgan talabalarni yoshlarni murojaatlarini ham ko'rganmiz eshitganmiz albatta bu muhokamadagi masala ko'pchilik e, o'sha fuqarolar o'zbekistonga e, rossiyadan qaytyapti degan lekin statistika baribir shunaqaki e, agar o'tgan e, yilgi davrga qaraganda bu yil bilan taqqoslaganda unaqa bir katta tendensiya sezilmaydi e, bizdagi ma'lumotlarga qaraganda o'sha ikki ming yigirma ikkinchi yilni o'tgan e, to'qqiz oy davomida e, umuman mehnat migratsiyasidan to'rt yuz to'qson ming atrofida fuqarolar qaytgan bu tabiiy jarayon shu sababi e, mehnat migratsiyasi o'zi erta bahorda biz bilamiz ko'pchilik rossiyaga boradi sovuq tushish arafasida o'zbekistonga qaytishga harakat qiladi endi shu e, bu butun dunyodan agar o'sha to'rt yuz to'qson mingga yaqin fuqaro mehnat migratsiyasidan qaytgan bo'lsa shundan adashmasam bir uch yuz ming nafari bu rossiyadan qaytgan mehnat migrantlari hisoblanadi to'g'ri o'sha yigirma birinchi sentyabr kuni rossiyada qisman mobilizatsiya safarbarlik e'lon qilingandan keyin shunaqa bir harakatlarni kuzatdik lekin e'tibor berish kerak bu mobilizatsiya mehnat migrantlarimizga tegishli emas mehnat migrantlarimiz o'zbekistonlik mehnat migrantlari bu safarbarlik toifasiga kirmaydi sababi ular uh, rossiya fuqarosi emas o'shaning uchun agar man shaxsiy fikrimni aytadigan bo'lsam bu o'sha aviachiptalarni narxini oshishi bu haqiqatdan ham sh aynan uh, shu safarbarlik toifasiga kiradigan rossiya fuqarolarini shu mamlakatdan chiqishga intilishi bilan bog'liq uh, o'ylaymanki qanchadir vaqtdan keyin bu uh, aviachiptalar narxi bir joyiga tushsa kerak hali aytganimdek bizga mana ko'p murojaatlar bo'ladi o'sha nafaqat rossiya yoki boshqa davlatlarda yurgan yurtdoshlarimiz mehnat migrantlarimiz shu e, mahalliy e, davlatni qonun qoidalari e, biz u davlatda mehmon bo'lamiz albatta o'shaning uchun u davlat hududida bo'lgan davrimizda uni qonun qoidalariga bo'ysunishga mm. biz majburmiz hattoki bizga yoqmasa ham bizga ma'qul kelmasa ham chunki biz o'sha davlat hududida bo'lib turganimizni qonun qoidalariga hurmat qilishimiz unga rioya qilishimizga majburmiz endi albatta bu migratsiya oqimi buni sababi hammaga ma'lum bu ishsizlik o'sha tirikchilik turadi o'zbekistonda har yili mehnat bozoriga olti yuz ming fuqaro kirib keladi undan tashqari yana ishsiz fuqarolar bor demak bugungi kundagi iqtisodiyot shuncha insonni ish bilan ta'minlash imkoniyati yetmaydi albatta o'shaning uchun qaysidir qismi fuqarolarimizni shu chet davlatlarga mehnat migrant sifatida ishlashga majbur bo'lyapti endi mana bir milliondan ko'proq fuqaromiz rossiya federatsiyasida bo'lsa undan keyin mana qozog'istonda qancha janubiy koreya turkiya birlashgan arab amirliklari va dunyoni deyarli barcha davlatlarida bizni fuqarolarimiz bor amerika qo'shma shtatlariga turli yo'llar bilan bu albatta buni hammasi bu noqonuniy yo'llar noqonuniy yo'llar man o'ylamayman biron bir o'sha vositachilar ularga kafolat berishini man aqlim yetmaydi biron bir vositachi ularga shu o'zbekistondan shu amerika qo'shma shtatlarigacha xavfsiz qonuniy yetib olishiga yetkazib qo'yishiga manimcha kafolat berolmasa kerak o'shaning uchun hayotini xavf ostiga qo'yib albatta tirikchilik pul topish yoki oilasini boqish maqsadida ketgan bo'lsa ham lekin baribir o'zini hayotini xavfga qo'yib bunaqa yo'llarni tanlash noto'g'ri deb o'ylayman o'shaning uchun insonni agar kasbi bo'lsa chet tillarini yaxshi bilsa yoki bo'lmasa shu narsalarni o'rganib qaysidir bir maqsad bilan aniq bir manzilga ishga ketgani maqulroq deb o'ylayman fuqarolarimiz 'shu xorijda agar ishlamoqchi bo'lsa albatta qonuniy yo'lni to'g'ri yo'lni rasmiy yo'lni tanlashlarini biz doim doim buni qayta aytamiz endi davlat tashkilotlari o'sha uh, rasman biron bir uh, idoralar orqali xorijga ishga borganlar bor individual misol uchun o'zlari tanish bilishlari orqali ishga borganlar bor lekin hattoki noqonuniy yo'llar bilan borib qolgan insonlar ham bor lekin bir narsani aytish kerak u albatta o'zbekiston fuqarosi <muchos> u qaysi holatda qanaqa yo'l bilan chetga ishga borishdan qat'iy nazar uni o'sha o'zbekiston himoyasida bo'lishi u shu narsani u bilishi kerak endi bizda bir umumiy qoida bor bu o'sha vazirlar mahkamasini tegishli qarori bilan tartibga solingan bu xorijiy davlatni qaysi biridan bo'lishidan qat'iy nazar teng tartibda fuqarolarga moddiy ijtimoiy yordam ko'rsatiladi agar endi uh, albatta tashqi mehnat migratsiyasi agentligini hali yuqorida aytdim rossiyani o'n oltita yirik shaharlarida koreya respublikasida qozog'istonda turkiyada hozircha doimiy vakillari bo'lsa endi uh, mana shu agar ushbu davlatlarda bo'ladigan bo'lsa mana bizani vakillarimizga undan tashqari tashqi ishlar vazirligini o'sha uh, konsullik idoralarini mehnat migratsiyasi bo'yicha atashiylari bor ularga murojaat qilishlari mumkin endi Uh, bizni vakillarimiz yo'q bo'lgan davlatlarda shu uh, bizni konsullik idoralarimiz bor agar konsullik idoralarimiz ham yo'q bo'lgan davlatlarda shu qo'shni qaysi uh, bir davlatga biriktirilgan shu konsullik idoralarimiz bor shularga murojaat qilishlari uh, kerak endi uni holatiga qarab hujjat rasmiylashtirish pasport rasmiylashtirish kerak bo'ladi yoki u bir qiyin ahvolda qolgan bo'lsa Uh, yoki bir ish jarayonida uni yani, sog'lig'i yomonlashgan mehnatga layoqatsiz holda kelib qolgan uh, bo'lsa uni vatanga qaytarish choralari ko'riladi endi shunaqa holatlar bo'ladi yoki vafot etgan fuqarolar ham bo'lishi mumkin bular ham albatta shu davlat mablag'lari hisobidan vatanga qaytish choralari ko'radi faqat bunaqa holatda fuqarolar shu uh, manzilli aniq joyini o'zi haqidagi ma'lumotlarni tezroq yetkazishga yetkazishsa agar rasmiylarga uni joylashgan joyini topishga yoki unga bir yordamni tezroq yetkazishga imkon beradi bu narsa bizni bu tartib o'sha ish maqsadida borgan ishlab yurgan yoki shu paytgacha ishlagan bo'lgan aynan mehnat migrantlariga tegishli bo'lgan tartib endi shunaqa insonlar ham bo'ladi deylik norasmiy ishlagan u mehnat migranti degan hujjati yo'q albatta bu sal muammoliroq bo'ladi lekin bizda xalqaro mm, migratsiya tashkiloti -ta bilan hamkorlikda ana shunday fuqarolarni ham qaytarish qilamiz endi agar u o'zbekiston fuqarosi bo'lmasa yoki bir boshqacha bir uh, maqomdagi boshqacha statusdagi haligi uh, bilmadim xalqaro jinoyatchi bo'lishi mumkin xalqaro qidiruvdagi insonlar bo'lishi mumkin yoki bir qochqin maqomida bo'lishi mumkin man o'ylaymanki Uh, buni o'sha tegishli huquq tartibot organlari orqali qanaqadir choralari ko'rilsa kerak